Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, aqlli dono ayol va qizlar. Assalomu alaykum, hurmatli bilimdonlar. Assalomu alaykum, qalbi qaynoq aziz tengdoshlar. E'tiboringiz markazida eng bilimdon yoshlar va bugun ular trendda. Ha, bugun ular trendda va bu trend qolgan trendlarning avvalida turishi juda muhim. Va bugun eng trenddagi aqlli dono ayollarimiz barchalari biz bilan shu yerda. Zakovatda kuch, O'zbek Power, olg'a bilimdonlar. Bu nafaqat bizning hashtaglar, bu bizning harakatimiz falsafasidir. Bilim bu jamiyat rivojlanishining asosiy omillaridan biri. Va bugun ana shu bilim mexanizmini qayta yangi kuch bilan ishga tushirish uchun bizda barcha omillar mavjud. Va mana shu mexanizmni ishga solishda bizning go'zal ayollarimizning mehnati ham kam emas, to'g'rimi? Qachonki jamiyat bilimdonlarni olqishlasa, bilingki, biz munosib yo'ldamiz. Bilimdonlar bugun diqqatimiz minbarda va mana bu olqishlar bilim ahliga bag'ishlanadi. Xabaringiz bor, uzoq yillik tarixga va ko'p sonli muxlislariga ega Zakovat intellektual klubi nodavlat notijorat tashkilot sifatida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligida ro'yxatdan o'tdi. Ushbu klub faoliyatining asosiy maqsadi butun yurtimizda yoshlarning bilimga bo'lgan muhabbatini yanada kuchaytirish va rag'batlantirish. Yoshidan qat'iy nazar va albatta ilmiy darajasidan qat'iy nazar. Zakovat klubi faoliyati bilimdon yoshlarni juda xursand qilgani rost. Tan olish kerak, Zakovatning yangi faoliyati katta qadam, ruhlantiruvchi qadam. Shunday emasmi? Va bu qadamlar bizni yangi davrga yetaklaydi. Bugun Zakovat intellektual klubining barcha a'zolari shu yerda biz bilan, qani ovozingiz? Azizlar, barchangizni, e'tiboringizni ekranga qaratamiz. Some more.
Bor bering. Mazkur shisha seyf ichida 130 million so'm bor. Mazkur pullar zakovatning Toshkent shahri va Toshkent viloyati vakillari o'rtasida o'tkaziladigan Brain Ring musobaqasining g'olibiga taqdim etiladi. Bundan tashqari, respublikamizning barcha viloyatlari aro o'tkaziladigan turnirlarning umumiy yutuq fondi 1 milliard 690 million so'mni tashkil etadi. Bu lotereya emas. Endi aql va ilm bilan ham millioner bo'lish mumkin. O'yinlar har bir viloyatda o'tkaziladi va ko'rib turganingizdek, 12 ta chimadanda har bir hududning yutuq pullari solingan. Toshkent shahri va Toshkent viloyati zakovatchilarining yutuqlari esa mana bu markazdagi shisha seyfda. Bugun bilimdon yoshlardan ta'sirlanish va ularga havas qilish vaqti keldi. İshonamizki, bu loyiha orqali biz minglab bilimdonlarni kashf qilamiz. Bugungi kunda yoshlarimiz nafaqat sportda, nafaqat ijodda ilg'or, balki bilim olishda ham oldingi qatorda. Azizlar, biz bilim olishda, ilmda bor kuchimizni, mehnatimizni ishga solishimiz darkor. Butun dunyoda oldingi saflarni egallash fursati keldi! Xonimlar va janoblar, turnirni ochib berish uchun milliy mass-mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiylik kengashi raisi Komil Ismoilovich Allamjonovni minbarimizga taklif etamiz. Bugungacha Avrupa xalqi osmonga uchar ekan, bizda soch va soqol nizolari. Avropaliklar dengiz ostida suzar ekan, bizda uzun va qisqa kiyim janjallari. Avropa shaharlari butun elektrik bilan istilur va yoritilur ekan, bizda maktablarda jo'g'rafiya va tabiat o'qitish, o'qitmaslik ixtiloflari davom etadi. Bu gaplar 1923-yilda, ya'ni bundan 100 yil oldin millatimiz jadidlaridan Munavvar Qori Abdurashidxonov tomonidan Turkiston gazetasida aytilgan ekan. Assalomu alaykum bilimdonlar. Yaqinda bir post yozgandim. Orangizda balki uni o'qiganlar ham bordi. Xullas, uning mazmuni ma'nosi shunday edi. Birlashgan Arab amirliklari tadqiqot o'tkazish uchun kosmik apparatlarini Marsga uchirib maqtayotgan bir paytda biz asosan ikir-chikir, mayda-chuyda masalalar yoki ig'vo-g'ibatlar bilan bandmiz. Bu post ancha bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Mingdan ortiq izohlar qoldirildi. Ular orasida Munavvar Qorining hozirgi gaplari, ya'ni hozirgi so'zlarini ko'rib,
hayran bo'ldim. Qarang, oradan 100 yil o'tsa ham holatimiz o'sha ekan. Tuzum o'zgargan, siyosat o'zgargan, davr o'zgargan. Bizning dunyo qarashimiz esa hali ham o'sha. Nega degan savol tug'iladi? Nega o'zimizda bunda yangiliklar deyarli yo'q? Nega ilm-fandagi inqilobiy o'zgarishlarni faqat televizorda yoki internetda tomosha qilib o'qishimiz mumkin? Biz o'tmishdagi ulug' ajdodlarimiz bilan faxrlanamiz. Suratlarini devorga ilib, g'urur bilan shularning davomchilarimiz deymiz. O'zimizga kelganda kelajagimiz buyuk bo'lishiga ishonamiz. Ammo qo'limizda na bir arzigulik kashfiyot, na arzigulik loyiha bor. Hadib o'tmishdagi allomalar bilan quruq faxrlanib yuravermay, sherxonlik va g'azalxonlikdan tashqari tabiiy fanlar, laboratoriyalar, olimlarning tadqiqotlari va kashfiyotlarini, umuman ilmni trendga chiqarish kerakligi haqidagi fikrlarim kimgadir yoqdi, kimgadir yoqmadi. Lekin fikrim qat'iy. Har birimiz bugun dunyo qarashimizni o'zgartirmas ekanmiz, o'z-o'zimizga qo'ygan chegaralarni olib tashlamas ekanmiz, muammoga duch kelganda darrov hafsalamiz pir bo'laversa, faqat kimdandir, nimanidir kutib yashayversak va quruq gaplardan amaliy ishlarga o'tmasak, keyingi 100 yilda ham kosamiz oqarmasligi aniq. Men qoraqamishlik 90-chi yillarni bolasiman. Adamlar oddiy avtoslesar. Oyim 3-chi tug'ruqxonada hamshira bo'lib ishlaganlar. Maktabda o'rtacha o'qiganman, sho'qroq bo'lganman. Litseyimiz direktori doim "Seni o'qishdan haydayman" deb popsa qilardi. Ammo onam meni oliy ma'lumotli, ziyoli odam bo'lishimni orzu qilardilar. Buvim esa shu bola ministr bo'ladi. Lekin bu gapga hech kim ishonmasdi, chunki aksariyat odamlarimiz ishchi yoki oddiy dehqon oilasini bolasida bunda imkoniyat yo'q deb hisoblaydi. Men esa hech qachon, hech qanday vaziyatda, hatto institutdan haydalganimda ham taslim bo'lmaganman. O'shanda oyim, "Ey bolam, siqilma, rabochiyni bolasi rabochiy bo'larkan" dediganlarida ichimdan zil ketgan. Undan ko'ra bir tarsa ko'rsalar shunda yaxshiroq bo'lardi deb haligacha eslab o'tiraman. Televideniyadan haydashganida arzimagan lavhani deb, biznesim kasod bo'lib, aqlga sig'maydigan darajada zarar ko'rganimda ham, obro'yim, shanimni yer bilan yakson qilishmoqchi bo'lganda ham yengilmaganman. Faqat yaxshi niyat va tinimsiz harakat va asosiysi Allohga tavakkallik bilan o'ylangan natijalarga erishib kelyapman. Bolaning shakllanishida oilaviy muhit, ota-onaning o'rni, ta'siri juda katta. O'qib shahar oberarmi deng? Padirshi qiladigan kimimiz bor? Ey, nimanga ishonyapsan? Hadib kitob o'qigandan ko'ra bor molxolga qarasang-chi degan gaplarni ko'p oilalarda eshitamiz. Balki o'zimizga ham aytilgandir bunday gaplar. Lekin shu gaplarni eshitgan bola qaddi bukuk, bo'yni egik, hayotdan hafsalasi pir bo'lib voyaga yetishi aniq. O'ziga ishonchi bo'lmagan birovga qaram millat ana shunday shakllanadi. Biz qanday maqsadlar bilan, nima uchun yashayapmiz o'z degan savolga javob har doimgidek o'sha uchastka qurish, inamarka minish, qarzga botib bo'lsa ham dabdabali to'y qilish, u yog'iga choyxona boslik, hayotimiz mazmuni shu. Biz ilm-fan sohasida katta yutuqlarga erishgan davrlar ham bo'lgan. Birinchi televizion signal 1928 yili dunyoda ilk bor bizda sinovdan o'tkazilgan. Sun'iy yo'ldoshlarga o'rnatiladigan qora quti ham, Oy hamda Veneraga uchirilgan kosmik kemalarning tuproqni burug'lash moslamalari ham Toshkentda ishlab chiqarilgan.
Dünyanın 86. kosmonavti Jonibekov ham bugünkü Bo'stonliq tumani İskender qishlog'ining oddiy oilasida tug'ilgan edi. U 5 marotaba kosmik kema komandiri sifatida uchib rekord o'rnatgan. Bu kabi voqealar o'z vaqtida umjahon miqyosida yutuqlarimiz bo'lgan. Aytmoqchi bo'lganim shuki, bugun oldimizda imkoniyat eshiklari yana lang ochildi. Ulardan samarali foydalanaylik. Aslida o'zi bugun shundoq ham kech qolib bo'ldik. Ertaga esa yanada kech bo'ladi. Vaqt bizga qarshi ishlayapti. Lekin hechdan ko'ra kech bo'lsa ham zudlik bilan oldinga qadam qo'yaylik. Men bugun klubimizning har bir a'zosini olamga keng qarashga, ulkan maqsadlar qo'yib, ular sari intilishga, o'z ustida ishlashga, orzularini cheklamaslikka, hech qachon taslim bo'lmaslikka va hech kimga ilm yo'lidagi shaxtingizni so'ndirmoqchi bo'lgan hech kimga quloq solmaslikka chaqiraman. Har birimiz maydonda yakka yolg'iz qolgandan ko'ra bilim atrofida jipslashsak, birga bo'lsak, katta natijalarga erishamiz. Alloh hammamizni omadimizni bersin. Hurmatli bilimdonlar, Zakovat intellektual klubiga ishtirokchilarimizdan ko'plab xatlar kelgan. Aynan mana shu klubning ishtirokchilarini 26%dan ortig'ini aqlli, go'zal, latofatli ayollarimiz tashkil etadi. Va mana shu ayollarimizning ishtirokini qo'llab-quvvatlagan inson Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy kengashi raisining o'rinbosari Mirziyoyeva Saida Shavkatovna bo'ladilar. Bismillahir rahmanir rahim. Yarfa'illahu lazina amanu minkum vallazina utul ilma darajat. Ya'ni Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'taru. Mujodala surasi 11. oyat. Assalomu alaykum bilimdonlar. Har bir insonning hayotda maqsadi bo'ladi. Biz bu yerga yagona va ulkan maqsad mamlakatimizni jahon intellektual maydonida yuqori darajaga chiqarish uchun yig'ildik. Bugun ushbu tadbirga turli yosh, turli mavqedagi, dunyo qarashi va xarakteri har xil bo'lgan talabalar, ishchi, xizmatchi, pensionerlar to'plangan. To'g'ri, biz bir-birimizga o'xshamaymiz. Lekin hammamizni birlashtirib turgan maqsad bor. Ilm. Biz esa ochayotganimiz ilm deb ataluvchi bir kitobning sahifalarimiz. Hayot bu universitet. Uni samarali va yaxshi natijalar bilan yakunlash juda muhim. Ta'lim olish, imtihon topshirish, olingan bilimlarni qo'llash va munosib baholanish. Qanday baho olishimiz faqat o'zimizga bog'liq. Ko'rib turibmanki, bugun bu zalda eng yuqori bahoga, o'zidan yorqin iz qoldirishga intilganlar yig'ildi. Bunga ishonchim komil. Insonning xayollari, umid va maqsadlari qanday bo'lsa, undan qoladigan iz ham xuddi shunday bo'ladi. Yashashdan maqsad shunchaki kun o'tkazish emas. Ishonch bilan aytamanki, odam oldiga chinakam maqsad qo'ysa, niyati ezgu bo'lsa, albatta o'ylaganiga erishadi. Siyosiy jarayonlar, jamiyatdagi vaziyat, turli sabablarni ko'rsatib, harakatsizlikni oqlashga urinish, bularning hammasi shunchaki bahonadir. Men oramizda qizlar ham borligidan juda ham xursandman. Opa-singillarim, siz bizning faxrimizsiz. Sizda orzu maqsadlarimiz timsolini ko'ryapmiz. Xotin-qizlarimiz qanchalik faol, ilm-fan,
madaniyat va tadbirkorlikka, siyosiy jarayonlarga qancha ko'p hissa qo'shadigan bo'lsa, yurtimizda baxtli va hayotidan mamnun ayollar shuncha ko'p bo'ladi. Aminmanki, xonadonda namunali beka, pazanda opa singillarimiz o'zlarini ilm maydonida ham bemalol namoyon qila oladilar. Keyingi paytda Elon Musk tez-tez tilga olinyapti. Ammo men uning onasi May Musk haqida gapirmoqchiman. May 71 yoshida Rejasi bor ayol nomli kitobini yozdi. Kitobni o'qiganlar Elon Musk nega aql bovar qilmaydigan maqsadlar bilan yashashini tushunadi. Farzand shakllanishida onaning oilaviy muhitning ahamiyatini ko'radi. Mayning ota-onasi juda ajoyib insonlar bo'lgan ekan. Olim otasi bir umr Pretoriyada yo'qolib ketgan qadimiy shaharni izlagan. Orzusiga yetish uchun oilasi bilan Kanadadan Janubiy Afrikaga yo'l olgan. Shunchaki 5 nafar yosh bolasini olgan u orzus sari dunyoning narigi chekkasiga qarab yo'lga chiqqan. Odamlar ularni aqldan ozgan deyshgan. Afrikada esa telba amerikaliklar deb laqab ham qo'yishgan. Ammo bu oila gap so'zlarga parvo qilmay, yillar davomida 60 ga yaqin mamlakatga sayohat qilgan. Pretoriya ustidan parvoz qilayotganda gullayotgan binafsha daraxti, jakarandani ko'rgan Ilonning buvasi qanday ajoyib joylar ekan, shu yerda qolamiz dedi. Shunchaki yoqtirdi, qo'ndi va qoldi. Endi o'ylab ko'ring. Elon Muskni bilimga qiziqtirgan, go'zallikni sevishga o'rgatgan onaning o'zi qanchalik erkin muhitda shakllangan ekan. Uning hayoti silliq kechmagan, ko'p qiyinchiliklarni boshidan o'tkazgan. Ammo maqsadi sari intilishdan to'xtamadi. Agar baxtli bo'lishni maqsad qilsak, bizga hech kim to'sinlik qila olmaydi. Tanlov erkinligi insonga taqdim etilgan bebaho ne'mat. Pastga qarab ketamizmi? Yoki gap so'zdan qo'rqib joyimizda qotib turamizmi? Yoki yuqori ko'tarilib boshqalar yeta olmagan cho'qqilarga intilamizmi? Xullas, ertangi kunimiz o'zimizga bog'liq. Tanlov o'zimizda. Men bu kitobdan ko'p narsa oldim. Nega xotirjam uyda o'tirishga sharoitim bo'la turib, ertadan kechgacha faoliyatdaman? Chunki 9 yoshli qizimga o'rnak bo'lishni istayman. Uni hayotni mustaqil boshqarishga, mehnatga, to'g'ri tanlov qilishga o'rgatmoqchiman. U hali juda yosh bo'lsa-da, katta zafarlarga erishgan ayollarning biografiyalarini o'zi qiziqib o'qiydi. Va bu men uchun juda muhim. Zakovat klubi erkaklar bilan teng ravishda ayollar uchun ham omad tramplini. Intellektlarni birlashtiruvchi makon. Mamlakatni oldinga yetaklaydigan kuchdir. Zakovat bu bizning uchar gilamimiz, avtomobilimiz, samolyotimiz, raketamizdir. Biz esa imkonsiz narsa yo'qligini biladigan sayyohlarmiz. O'zimiz istagan manzilga parvoz qilib, gullar chaman ochilib yotgan zaminga albatta yetamiz. So'zimning oxirida Mirzo Ulug'bek tomonidan Buxorodagi madrasa eshigiga bitilgan hadisi sharifni keltirmoqchiman. Ilm olishga intilish har bir muslim va muslima uchun farzdir. Omad sizga yor bo'lsin. Rahmat, rahmat. Thank you.
bo'ldi do'stim Safros. Bugun qadamni dadil bos, qalamni kelajakni yoz, ertangi kun havasga mos. O'zgartirma fikringni, o'zingga bergan so'zingni, koinotga uchaman degan paymona armoningni. Kel do'stim qadros, dunyoga qilamiz taqqos. O'zimizni sal biroz soli janoblarga xos. Boshqalarga hasad qilma, xudo bersin o'zingga. Harakatingni to'xtatma, asling qaytsin naslingga. Bitta zarb nari ishlar bilakda bor, aql orzu bozori, amal omadning yori. Hozir rivojning yoni tiklan o'zbek o'g'loni. Tur birgi yonma yoni, biz birgi kuch to'zoni. Jugurib chop, keragida to'g'ri yo'lni top. Ko'rsat bir vaqtida bordi ish, qo'lini qo'lga tushga tush. Keragida o'zing namoyish, bu o'zbek power. Bu o'zbek power. Bu o'zbek power. Adolatda kuch, zakovatda kuch. Adolatda kuch, zakovatda kuch. Ruhini ko'tar xalqim dunyo miqyosiga qadar. Fursat borida hissangni qo'sh, teran sol nazar. Dunyo bizni chetdan emas, shu vatandan tanisin. Mahorati chakki emas, shu elatni tan olsin. Bu nima u nima bilib qo'ysang, bittama bitta amal qil. Dunyo talabiga tarab boy, o'zbekning taxtini baland qil. O'zingni ko'rsatgin alo, tarix nashrida qolsin. Bizdan oldingilar rizo, keyingilar faxrlansin. Kel do'stim qadros, dunyoga qilamiz taqqos. O'zimizni sal biroz soli janoblarga xos. Boshqalarga hasad qilma, xudo bersin o'zingga. Harakatingni to'xtatma, asling qaytsin naslingga. Chop, keragida to'g'ri yo'lni top. Ko'rsat bir vaqtida bordi ish, qo'lini qo'lga tushga tush. Keragida o'zing namoyish, bu o'zbek power. Bu o'zbek power. Bu o'zbek power. Adolatda kuch, zakovatda kuch. Adolatda kuch, zakovatda kuch. Diqqat! Mikrofon va kameralar poytaxtdagi Humo arenasiga o'rnatilgan. Assalomu alaykum qadrdonlarim. Xayrli oqshom hammangizga. Bugun O'zbekiston tarixida hali bo'lmagan voqea sodir bo'layotganligini bemalol ayta olaman. Dunyo tarixida 7000 ta ishtirokchi bilan o'tkazilgan intellektual musobaqa hali bo'lmagan. Agar Guinness rekordlar kitobi mualliflari xabar topishganda, uni bemalol eng ko'p ishtirokchi qatnashgan intellektual musobaqa deb qayd etishlari mumkin bo'lardi. Gap bunda ham emas. Rekord uchun bu loyiha boshlanmagan. Bir og'iz taklifimizga shuncha bilim sohiblari, bilimni, kitobni hayot tarzi deb bilgan kishilar atrofimizga jamlanishdi. Hali viloyatlarda shunchadan qatnashchilar shay bo'lib turishdi. Viloyatdagi bilimdonlar
biz sizni oldingizga albatta boramiz. Kuting bizni. Zakovat 20 yildan beri ekran orqali ziyo tarqatishdek muqaddas ish bilan shug'ullanmoqda. Ne kadar yoqimli, maroqli, savobli ish ziyo tarqatish. 20 yildan beri shu ish bilan shug'ullanib yurgan bir inson sifatida ayta olamanki, bugun bo'layotgan hodisa bu aql bovar qilmas. Men 20 yildan beri shu ish qilaman, lekin bugun bu hodisa hayotimdagi eng quvonchli kunlarimdan biri. Ammo bir muddat bilim olishga yengilroq nazar tashlash boshlangandek tuyuldi. Qorin g'ami oldingi pozitsiyaga o'tganday bo'ldi. Lekin yurtimizda ilmga rahnamolar, mechanatlar hali bor ekan. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi bu g'oyani tashabbuskori bo'lib maydonga chiqdi. Bugungi bayramimizni shu tashkilotchilari bo'lgan insonlarni, mass mediani, uning fond Vasiliy kengashi raisi Kamil Ismoilovich Allamjonov, rais muavini Saida Shavkatovna Mirziyoyevalarga, Zakovat klubi yig'ilgan barcha bilim sohiblari nomidan rahmatimizni e'lon qilmoqchiman. Bu albatta gulduros qarsaklar bilan izhor etiladigan hodisa deb o'ylayman. Hammaga omad. Endi bugungi bayramimiz haqida. Eng avvalo bilim musobaqamizni tashkil etishga undagan omillar bor. Birinchidan 2021 yil prezidentimiz tomonidan O'zbekistonda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligi muhofazasi yili deb e'tirof etilgani bo'ldi. Yoshlar kim? Asosan talabalar, studentlar. Student degani tinimsiz bilim oluvchi degani. Bugungi kastingga kelganlarning ko'pchiligi talabalar, yoshlar. Demak, bu musobaqa avvalo sizlar uchun deb o'ylayman. Muhtaram prezidentimizning o'tgan yil so'ngida parlamentga murojaatlari vaqtida yoshlar orasida intellektual musobaqalar haftaliklari tashkil etish haqidagi g'oyalar ham bugungi tadbirga turtki bo'ldi deb o'ylayman. Hurmatli bilim sohiblari, sizlarni bugungi bayram bilan, Zakovatning qayta tug'ilgan kuni bilan tasavvur qilyapsizmi? 20 yil oldin mart oyida boshlangan edi bu g'oya. Bugun 20 yoshga to'lgan paytida u qayta tug'ilmoqda. Bu bilan hammangizni tabriklashga ijozat berasizlar. Bugun gapni cho'zmayman ko'p. Sizlar bilan ozgina aqliy mashg'ulotlar o'tkazishni reja qilyapmiz. Chigil yozdi qilamiz. 30 ta qisqa savollar va 10 ta mantiqiy savollar beriladi. Bir muncha oddiy, sodda savollar. Savollar turli mavzularda, turli yoshlarga mo'ljallab tayyorlangan edi. Chunki kasting ishtirokchilari orasida 17 yoshlilardan tortib 70 yoshgacha bo'lgan da'vogarlar to'planishgan edi. Birinchi osonroq savollar ham bor, biroz qiyinroq savollar ham o'ynaldi. Diqqat qilinglar. Birinchi savol. Nozim Hikmat yozadi. Men yonmasam lovullab, sen yonmasang lovullab, boshqa yonmasa lovullab, u qanday yorishsin? Savol u deganda nima nazarda tutilgan? Vaqt ketdi.
Yana vaqt ham o'tdi, tugadi. 10 ta savolni o'ynadik, 30 ta bilish savollarini o'ynadik, hammasidan qutuldik. Endi bitta ishimiz qoldi, volontyorlardan iltimos qilaman. Marhamat, hamma qog'ozlarni qo'llaridan yig'ib chiqinglar. Oh,
Soya boyu da, bora baraka, hake gap yok.
choyla bom hamisha xore ko'k choy ana tomosha lelay lelay hamisha xore ko'k choy ana tomosha lelay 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 Авторы своя трека тратят многие часы. Не удивляет то, что все это boring, baby. Do you know best? Удивишь, тогда ты maybe. Тема про любовь, да ну ее ладно. Согласа акапелла налито мне латно. Это не рокапелла, это не тумана блюз. Я тут варю смесь, попробуем и свежий джуйс. Можешь подавать тему доски? Нет! Можешь напить тебе о любви? Нет! А хочешь про ночное звездное небо? Нет! А это тема платья белого цвета? Нет! А может тебе философии подать? Нет! Может тебе серенадочку сыграть? А моде надо или хочется ли пафоса? Манусить про дороги и черного брабуса. Ну что, если нет никаких проблем? Я вырубаю свет и врубаю суперчем. Ты где мне свет? Чиноги! Давай! Mazmunli bo'ldi deb o'ylayman. Siz ham, biz ham anchagina ma'naviy oziq oldik. Ammo keyingi hafta bizni katta musobaqa kutmoqda. 130 million qo'yilgan pulni yutib oladigan g'oliblarni aniqlashimiz kerak. 6-7 mart kunlari albatta sizlar bilan uchrashamiz. Bundan 20 yil muqaddamda boshlangan bu loyiha bugun katta harakatga aylanganini guvohiga aylanyapmiz. Hammasi uchun tashkilotchilarga yana bir bor minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Ishonchim komilki,
Endi yurtimizda intellektual ko'tarilish boshlandi. Bilimda kuch, zakovatda kuch mavjudligiga endi ishonch yanada oshishi tayin. Endi orqaga yo'l yo'q do'stlarim. Biz endi birgalikda ilm cho'qqilari sari otlanamiz. Oq yo'l sizlarga, qadrdonlarim. Yaxshilikda ko'rishaylik. Sog' bo'linglar. Bu olamning jumboqi ko'p, bu olamning so'rog'i ko'p, bu olamda savol cheksiz, bu olamda xayol cheksiz. Safros bugun qadamni dadil bos qalamni kelajakni yoz ertangi kun havasga mos o'zgartirma fikringni o'zingga bergan so'zingni koinotga uchaman degan paymona armoningni kel do'stim qadros dunyoga qilamiz taqqos o'zimizni sarbiroz soli janoblarga xos boshqalarga hasad qilma xudo bersin o'zingga harakatingni to'xtatma asling qaytsin naslingga bitta zarb nari ishlar bilakda bora aql orzu bozor amal omadning yori hozir boshing yoni tiklan o'zbek o'g'loni tur birga yonma yonib biz birga kuch to'zoni jugurib chop keragida to'g'ri yo'lni top ko'rsat bir vaqtida borda ish qo'lini qo'lga tushga tush keragida o'zing namoyish bu o'zbek power